Yo Rabbim, tilagim farzandim bo'lsa, o'xshasin demayman shohu sultonga. Rasuli Akramga dilbandim o'xshasa, umrim fido bo'lsin o'sha bolamga. Amir bo'lmasin mayli, bo'lsin bir qori. Bu xasta dilimga ilohiy dori. Ummatim degan ul nabiyim zori, farzandim o'xshasin Rasulullohga. Masjidda yangrasin o'g'lim ovozi, shayxlarni yig'latsin bulbul navosi. Rasulim davrini eslatsin zori, Nabiyi sayyidga bolam o'xshasin. Onasi bo'layin shunday ummatni, Robbimdan so'rayman qori dilbandni. Muhammad Amin Ahmad farzandni, Amiral Mu'mininga bolam o'xshasin. Xulqi Qur'on bo'lsin va sunnatga xos. Mu'min ummat bo'lsin nabiyimga mos. Hayotda orzu.